Vaqtni tuzatamiz, ammo qaytarmaymiz. Soatsozning so'nggi mijoz eski bozordagi tor ko'chada devorlari xira rangli afishalar bilan qoplangan kichik ustaxona bor edi. Darvozasida shu so'zlar yozilgan: vaqtni tuzatamiz, ammo qaytarmaymiz. Ustaxonaning egasi ko'zlari charchoqdan yarqirab turgan, ammo tabassumi hech yoqolmaydigan soatsoz Abdulhamid usta edi. Bir kuni ustaxona eshigi jingiroq bilan ochildi. Ichkariga qiz bola kirdi. Uning qo'lida zamonaviy, qimmatbaho ko'rinishga ega, lekin to'xtab qolgan soat. Qiz asta so'z boshladi: "Usta, bu soat ishlamayapti. Lekin men bemalol yangi soat ola olaman. Asosiysi shuni tuzating." Chunki bu otamning soati. Usta soatni kaftiga olib, ko'zi bir zumga titradi. Soatning ichidagi mexanizmlar go'yoki kimningdir qo'li bilan ataylab chalkashtirilgandek edi. Usta ingichka asboblarni qo'liga olib ishlay boshladi. Har burilish, har vint unga nimanidir eslatayotgandek: qo'rquv, afsus, sog'inch. Xuddi vaqtning ozi shu temirlar orasida nafas olayotgandek edi. "Otang u soatni qachon olgan edi?" so'radi usta qo'llari titragancha. "Men tugilgan yili", dedi qiz. "Keyin biz ajrashdik. U ketdi. Faqat shu soat qoldi." Bir zum ustaxonada sukunat cho'kdi. Tashqaridagi bozorning shovqini ham go'yo eshitilmay qoldi. Soatlar tik-tik etmay, faqat vaqtning og'ir nafasi eshitilayotgandek edi. Usta soatning orqa qopqog'ini ohista yopdi. Soat birdan tik, tik, tik deya jonlandi. Qiz ko'zlariga ishonmadi. U ishlayapti. "Rahmat, usta", Abdulhamid jilmaydi, ammo ko'zlarining chetida bitta yosh jilvalandi. "Bu soat", dedi u sekin, "sen otangni izlaganingda to'xtagan. Endi uni eslashni boshlaganingda yana yurdi. Ehtimol, ba'zan tuzatiladigan narsa temir emas, niyatning ozidir." Qiz soatni bilagiga taqdi, qattiq quchoqlab rahmat aytdi va chiqib ketdi. Eshik yana jingiroq chaldi.